Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Agar har kuni namatak iste'mol qilsangiz, organizmingizda qanday o'zgarishlar bo'ladi? Bu sizni qiziqtiradimi? Unda ushbu video lavhamiz faqat siz uchun. Namatak tarkibida inson salomatligi uchun zarur bo'lgan C, B2, P, E, K vitaminlari mavjud. Shuningdek, unda karotin, qand, yog', organik kislotalar, flavonoidlar, pektin, madanli tuzlar mavjud. Mashhur tabib Ibn Sino ta'rifiga ko'ra, namatakning barcha turi tozalovchi va suyultiruvchi xususiyat ega. U quloqdagi qurtlarni o'ldiradi, quloq shag'inlashi va g'ovullashiga, tish og'rig'iga foyda qiladi. Namatak guli mevasi, urug'i, bargi va ildizi xalq tabobatida qadimdan keng qo'llanilib kelingan. Uning mevasidan tayyorlangan damlama o'pka sili, terlama, o't qopining yallig'lanishi, me'da ichak, buyrak, qovuq kasalliklarini davolashda ishlatiladi. Uning mevasi tanaga quvvat bag'ishlaydi, modda almashinuvini yaxshilaydi. Namatak mevasidan tayyorlangan damlama tanaga quvvat bag'ishlab, uning chidamliligini oshiradi. Yo'talni ketkazadi. Hazm yo'llari yallig'lanishini davolaydi. Jigar og'rig'idan xalos etadi. Sovuq mijozli va qon bosimi past bo'lganlarga namatak damlamasi eng shifobaxsh choy o'rnini bosadi. Qattiq sovuqda qo'l, oyoq va boshqa a'zolarini shamollatgan inson namatak damlamasini tez-tez ichib tursa, albatta shifo bo'ladi. Qovuq va buyrak shamollaganda ham namatak qaynatmasdan bemorga tez-tez issiq holida ichirish shifo bo'ladi. Namatak damlamasi semizlikni sekin-asta bartaraf qiladi. Sababi u ichni surib, yuvib tozalaydi. Kichik tahoratni tezlashtiradi. Agar kuniga 2 gramdan quritilgan namatak mevasidan maydalab iste'mol qilinsa, inson yoshligini uzaytiradi, jinsiy quvvatni saqlashga yordam beradi. Damlama tayyorlash usuli: namatak mevasidan 10-15 donasini olib, yuvib tashlanadi va sirli idishda 10-15 daqiqa qaynatiladi. Damlama tayyor bo'lgach, tindirib iste'mol qilinadi. Namatakka o'rik, shaftoli, qizil dolana kabi mevalarning quritilganini aralashtirib, damlama tayyorlash maqsadga muvofiq. Shunda uning shifobaxshlik xususiyati yanada ko'payadi. Turli mevalar aralashmasidan tayyorlangan bu damlamani choy o'rnida bemalol iste'mol qilish mumkin. Hozircha shular. Kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Xayron o'z kanali faqat siz uchun.